Assalomu alaykum, qizlarjonlar! Новинка da sevimli горох, to'rt sezon rohatlanib kiyadigan kostyumlarimizdan. Yubkasini qaranglar, рыбка fasonda, hamma narsa bilan yarashtirib kiyib yurasizlar to'rt sezon. Koftalarni qaranglar, uzungina shimlar bilan, sevimli shimlarimiz bilan juda chiroyli fasonda koftalarimiz. Qaranglar, futbolkalar bilan kiysak, kundalikka kedalar bilan bostirib kiyamiz, qizlarjonlar. Hamma narsa bilan tushadi. Qora bilan qaranglar, qanaqa chiroyli, oq bilan, богатый oq bilan judayam chiroyli fasonda. Bu modelimiz Italiyadan keldi. Qaranglar, to'rtta rangda kombinatsiya, trikotaj и хэбэшка. Qaranglar, sevimli yubkalarimiz bilan qo'llarini qaytarib, go'zal qilib kiyib yuramiz, qizlarjonlar. Eng go'zal kostyumimizga ulgurib qolinglar, shoshilib qolinglar. Razmerlari 36dan 48 turk razmerda. Butik Rurash, qizlarjonlar.